Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Bir odam duosi mustajob ulug' bir zotning huzuriga borib, Hazrat, duo qiling. Men yaxshi yashamoqchiman, to'q, xotirjam hayot kechirmoqchiman, debdi. Hazrat, mayli, duo qilaman, lekin kimga o'xshab yashamoqchisan? Odamlar orasidan o'zing havas qilgan biror odam bormi? Borib bir qidirib kelchi. Keyin men o'sha odamga o'xshab yashashingni so'rab Allohdan duo qilib beraman, debdi. Haligi odam shahar aylanibdi. Qarasa bir odam nihoyatda yaxshi yashayapti. Oldida o'g'illari xizmatga bel bog'lagan, yegani oldida, yemagani ortida. U shu odamga havas qilib Hazratga borib, falonchini bilasizmi, taqsir, falon ko'cha, falon mahallada yashaydi. O'sha odamga havas qildim. Shunga o'xshab yashagim kelyapti. Duo qiling, debdi. Hazrat shunday debdilar. Mayli, duo qilaman, lekin sen shoshmagin, bolam, borib u odam bilan bir gaplashib ko'rgin. U odamni biron muammosi, bir dardi bo'lmasin tag'in. Duo qilsam, undagi ne'mat bilan qo'shilib, dardi ham senga o'tib qolmasin. Keyin qiynalib yurma. Bu odam yana borib, o'sha boy bilan gaplashibdi. Men Hazratning huzurlariga borib, sizga havas qilganimni, sizga o'xshab yashashimni so'rab duo qilishlarini aytsam, sizga yubordilar. Sizda hech bir dard, muammo yo'qdir har holda, debdi. U gapini tugatar-tugatmas, haligi boy o'ziga to'q, hayotidan xursand, mamnun bo'lib yashayotgandek ko'ringan odam yig'lab yuboribdi. Bu dunyoda mendan vaqtsiz odam bo'lmasa kerak. Kelib mendan so'rab to'g'ri qilibsiz, deb o'zining tarixini aytib beribdi. Oila qurdim, uylandim, er-xotin bir-birimizni juda yaxshi ko'rar edik. Ammo ko'p yillar oldin ayolim og'ir dardga chalindi. O'lim to'shagiga mixlandi. O'lishi aniq bo'lib qolgach, oramizdagi tillarda doston bo'lgidek muhabbat tufayli ayolimning rashki qo'zib, "Men o'lsam boshqasiga uylanib olasiz", deb tinmay yig'layverdi. O'zi o'lim azobida qiynalib yotibdi. Yana ham rashki qiynayapti, deb rahmim kelib, "Xotirjam bo'l. Men sendan boshqa ayolga qaramayman. Butun umr senga sadoqat bilan yashab o'taman", deya berdim. Ammo u bu gapimga ko'nmadi. Men ham uni nihoyatda yaxshi ko'rar edim. Muhabbatdan ko'zim ko'r bo'lib, so'zimni isbotlash uchun oshxonaga kirib, pichoqni olib o'zimni o'zim bichib tashladim. Shundan keyin ayolim xotirjam bo'ldi, xursand bo'ldi. "Endi ko'nglim joyiga tushdi", dedi. Men ham xursand bo'lib, endi tinchgina oyog'ini uzatib dunyodan o'tadigan bo'ldi deb tursam, Alloh shifo berib, xotinim o'ziga kelib sog'ayib ketdi. Og'ir kasaldan tuzalib, naq o'limning yoqasidan qaytib keldi. Ammo bu quvonchimiz uzoqqa cho'zilmadi. Unga ko'rsatgan vafodorligim hurmati, ayolim men bilan 1-2 yil sabr qilib yashadi, ammo keyin toqat qila olmadi. Mana bu menga xizmat qilib yurgan o'g'illar aslida mening farzandlarim emas. Men ana shunday azob to'la hayotda yashayapman. Sen ko'rgan narsa mening tashqi ko'rinishim, ammo ichimdagi dardim dunyoga sig'maydi. Shayx Zulfiqor Ahmad Naqshbandiy hafizohulloh ushbu rivoyatni keltirib shunday deydilar: "Har bir inson o'z holiga, hayotiga, qismatiga, taqdiriga rozi bo'lishni, shukr qilishni o'rganishi kerak. Chunki bu hayotni unga Alloh subhanahu va taolo ravo ko'rdi. Shunday bo'lishini iroda qildi. Shuning o'zi katta marhamat. Shuning o'zi katta bir ne'mat. Shukr qilsak, Alloh bundan ham ziyoda qilishi mumkin. Ammo noshukrlik qiladigan bo'lsak, boshqa hayotlarga havas qiladigan bo'lsak, o'zimizdagi boridan ham mahrum bo'lib qolishimiz mumkin."